Muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan aholi bandligini ta'minlash va milliy hunarmandchilikni rivojlantirish maqsadida bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Ushbu amalga oshirilayotgan chora-tadbirlardan ko'zlangan asosiy maqsad aholini hunarmandchilikka jalb qilish, usta-shogird an'analari asosida mahallalarda yoshlarga hunar o'rgatish va bandligini ta'minlash, shuningdek kambag'allikni qisqartirish hamda hunarmandchilikni rivojlantirishdir. Prezidentimiz tomonidan hunarmandchilikka qaratilgan bu kabi e'tibor albatta har bir hunarmandga ilhom beradi. Ellikqal'a tumanida yosh bo'lishiga qaramasdan hunarmandchilik kasbi orqali ko'plab yutuqlarga va imkoniyatlarga ega bo'lgan yoshlardan biri Shahodat Mamutova ham bunday qaratilgan e'tibor va 2022 yilda hunarmand uyushmasi a'zolariga berilgan soliq stavkasi bo'yicha berilgan yangi imkoniyat va yangiliklardan xursand. Qo'ligul hunarmand qizimiz bugungi kunda milliy kurokchilik va yangi turdagi ko'rpa va yostiqlar hamda milliy kiyim-kechaklar tayyorlash bilan birga maxsus uskuna yordamida kiyim-kechaklarga to'qima tarzda bezak berish va korxona tashkilotlar xodimlarining maxsus ish kiyimlariga yozuvlar yozib berishni ham yo'lga qo'ygan. Hozirda usta shogird an'anasiga muvofiq shogirdlar tayyorlamoqda. 2022 yildan boshlab hunarmandlar uyushmasi a'zolari uchun ijtimoiy soliq stavkasi yiliga bazaviy hisoblash miqdorining bir baravar miqdorda qilib belgilanganligi biz hunarmandlar uchun juda ham yengillik bo'ldi. Bizga shunday sharoitlar yaratib berayotgan, yengilliklar yaratib berayotgan prezidentimizga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Ma'lumot uchun 2022 yilda oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida ajratilayotgan mablag'larning 500 milliard so'mi hunarmandchilik loyihalarini moliyalashtirish uchun yo'naltirildi. Imtiyozli kreditlar hunarmandchilik loyihalarini amalga oshirish uchun 6 oygacha imtiyozli davr bilan 225 million so'mgacha oilaviy tadbirkorlikni rivojlantirish dasturlari doirasida ko'zda tutilgan shartlarda ajratiladi. Imtiyozli kreditlar esa hunarmandlarning talabi bo'yicha naqd pul olish imkoniyati bilan taqdim etiladi. Bu kabi berilayotgan imtiyozlar yurtimizda hunarmandchilik sohasida amalga oshirilayotgan ishlarning yanada to'g'ri va samarali davom etishiga xizmat qiladi degan umiddamiz.